Bismillahirrahmanirrahim. Qur'onni Qadr kechasida nozil qildik deya marhamat qilgan Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolarimiz bo'lsin. Qadr kechasini Ramazonning oxirgi 10 kunning toq kechalaridan izlanglar degan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bugun qadri buyuk kitob, qadri ulug' farishta orqali eng qadrli payg'ambarga, qadri yuksak ummat uchun nozil bo'lgan kecha, ya'ni Laylatul Qadr kechasi haqida gaplashamiz. Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilgan hadis shariflardan birida Nabiy alayhi salom kim Laylatul Qadr kechasini iymon va ixlos bilan bedor o'tkazsa, uning shu kechagacha qilgan gunohlari mag'firat qilinur deganlar. Demak, ushbu kechada bedor bo'lib, ibodat bilan mashg'ul bo'lishimiz kerak bo'ladi. Dastlab doimgidek ushbu kechada ham xuftonni jamoat bilan o'qib, taroveh namozini ado qilish kerak. Xo'p, undan keyin ushbu kechalarda qanday amallar ado qilinadi? Kechaning ma'lum bir qismida ko'proq namoz o'qishga harakat qilish lozim. So'ng esa Qur'on tilovati bilan mashg'ul bo'lish afzal hisoblanadi. Chunki Qur'oni Karim Qadr kechasida nozil bo'lgan. Qadr kechasi ming oydan yaxshiroqdir. Shuning uchun ham ushbu kechada zikr va salovat aytishning savobi ulkan hisoblanadi. Shu bilan birga ushbu kechalarda muhtojlarga xayru sadaqa berish, odamlarga hadiyalar ulashish Qadr kechasini topishga sababchi bo'ladi. U kechada farishtalar va Jabroil Parvardigorining izni ila yil davomida qilinadigan ishlar rejasi bilan osmondan yerga tusharlar. U kecha tong otgunicha salomatlikdir. Shunday ekan, Qadr kechasida dunyo va oxiratga oid hojatlarni Allohdan so'rab duo qilinadi. Ushbu kechada Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ta'lim berganlaridek, Allohumma innaka afuvun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ey Alloh, albatta sen gunohlarni afv qiluvchi zotsan. Afv qilishni yaxshi ko'rasan. Bizlarni afv et deb ko'proq duo qilinadi. Alloh subhanahu va taolo tutayotgan ro'zalarimizni o'zining dargohida beriyo qabul aylab, barchalarimizga Qadr kechasini topishni nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Allohumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allohumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allohumma innaka afuvun tuhibbul afwa fa'fu anna.